Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugungi videomizda Home Plus Group korxonasiga keldik. Bu yerda, ya'ni drabilkalar, makka maydalik dugonlar ishlab chiqariladi. Qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Video syomkamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini sollarga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Bu yerda ishlab chiqarish stanoklari, ya'ni drabilkalar juda ham ko'p ekan. Birinchi videomizda drabilkalar chiqaramiz, ikkinchisida qolgan uskunalarini chiqaramiz, ishlab chiqarish uchun kerak bo'ladigan. Assalomu alaykum, Hoji Murod aka, o'zingiz endi qo'ldan kelgancha tushuntirib berasiz. Ha, avval assalomu alaykum, Home Plus Group korxonamizga xush kelibsizlar. Avvalo chorva ishbozlariga, chorva boquvchi akalarimizga drabilkalarimiz bor. Drabilkalar, ha. Mana bu ko'rinishda setkalari bor, mana bu yerda almashadi. Mana almashadi bemalol. Almashadi, maqsad bo'ladi. Nasatkalari? Drabilkalar har xili bor. Katta 15 kvadratlik 500 ta mol yetkazadigan nimalarimiz bor. Undan tashqari mana bu 700 dollar pul. Kuniga 30 dollar, 50 dollar ishlayman degan akalarga. Mana makasir chaparatimiz. Mana qishloqcha, qishloqdagi akalar juda yaxshi biladi. Makasir chaparatini. Savola 1 kilosini sotib olish uchun 100 so'mdan pul to'lashadi misol uchun. Endi bu apparatimiz sxotasini o'zi alohida olib tashlaydi, donni bir tomonga tashlab beradi. Apparatimizga bir oy garantiya beramiz. Agar bozor va biznes kanallarimiz deb telefon qilsa, narxidan skidka qilib beramiz. Skidka qilib beramiz. Endi apparatimizning foydasiga kelsak, apparatimizning foydasi 700 dollarga o'sha buni olishsa, apparatimizga bir soatda 1 tonna mahsulot chiqaradi. 100 so'mdan arendaga bergan taqdirda bir soatda 100 ming so'm pul ishlaydi degani. Endi masalan, bir kunda olib ketgan odam eng kam bizda 5 tonna, 6 tonna nima qiladi? Bu degani 500 ming so'm degani. Bir oyda eng kami, bir oyda o'zini o'zi qoplab bu biznes foydaga kiradigan bizneslardan bittasi. Hadovoy. Buni ishlatib ko'rsatib beramiz. Mana buni nam, mana yomg'irda qolgan mana makkada ko'rishlaringizni boshlab. Bu hali toza makka nima qilinmagan. Qurt bosgan hali nima makkalardi. Prosta hali video uchun olingan. Nam makkalardan mana sirtda toza ko'rsatiladi. Bu 220 ga ishlaydi. 220 ga ishlaydi. Endi haligi dashda, cho'lda, vohalarga akalar, chet qo'shni respublikadagi akalar nima qilsa, buni motorlar qo'yib yuboramiz, nasos ishlaydigan qilib. Haligi nimani, benzinga ishlaydigan qilib beraveradi. Benzin, ya'ni uzoqroqqa borib ishlataveradi, dalani o'zida ham ishlataveradi. Maydalab ketaveradi. Ha, xolasa 3 fazaga ham moslab beraverasiz. 3 fazaga ham moslab beraveramiz. Ha, bir oy garantiya deyapsiz. Bir oy garantiya beramiz. Dastav bilan dastavkamiz bepul. Bepul. Boshqa nimalarga, viloyatlarga xudo xohlasa aloqaga chiqishsa, ekrandagi nomerlarga chiroyli qilib dastavka qilib beramiz. Mashina o'zimizda Mers mashinamiz bor, chiroyli dastavkasi ham xudo xohlasa arzonda katta kelishiladi. Kelishiladi. Bo'lmasa hozir bir qator tushuntira olamiz yo bitta ishlatib ko'rsatib beramiz. Har qator ishlatib ko'rsatib beramiz. Qani bo'lmasa mana bu joyiga makkani solmadi. Bu o'sha stopper mana ortiqcha nimasi chiqib ketmasin deb mana bu joyda o'zi makka tayyor, makka oqib tushadi mana. Aha. Tayyor sirtilgan makka. Tayyor sirtilgan makka. Bu tomonidan o'zi mardagina qayta tashlab yuboradi. Avtomatik tashlab yuboradi. Ha. Mana uni ishlashini hozir bitta ko'rsatib bersak. Mana bir ikki tashlab ko'ramiz endi, xohlasa. Ishlashini ko'rsatamiz. Hurmatli obunachilar, kimgadir qiziq bo'lsa, akamizning nomerini qoldirib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq endi Madin O'zbekiston, ha? Madin O'zbekiston, Bog'dod. Bog'dod, ha, Madin O'zbekiston, ya'ni Home Plus Group korxonasini o'zlarini ishlab chiqqan mahsulotlari. Mana buni chiqarishni ko'rdingizmi? Mana hech qancha ketmadi, uje ancha mahsulot chiqardi. Ancha mahsulot chiqardi bo'ldi, ha. Keyin buni masalan kimgadir kattaroq obyomda kerak bo'ladi. Kattaroq qilib beraveradi. Yasab beraveradi, zakazga qarab turib, ha? Aha. Yasaga kazga qarab turib. Aha. Chorvadorlarga, drabilkaga. Drabilka, ha. 20 ta, 30 ta moli borlarga, nima yetkazaveradi, o'zi ham. Aha.
Nahiye ki sen fakat küçükler akıllı mı abiyim de? Küçükler akıllı. Mana bunlar ham sinovda o'tgan, mana o'tdi. Maydaligini ham ko'rishlaring mumkin. Mana mana shu ko'rmaysiz. Chiqarib ko'rsizlar-a o'sha. G'isoldan pichoqlari. Pichoqlari so'ldan, ha. 220 ga ishlaydi. Ha ha. 220 ga ishlaydi. Mana bu ham bo'g'laversa mana. Ha ha. Bir bo'lsa o't tashlashga qo'yiladi. Yana ham osonroq bo'ladi. O't tashlaveradi, tashlaveradi mana bu tomondan. Ushka. Ushka, ha. Endi bunda turib tikka qilib olasiz. Bo'ldi. Tayyor, makkalar nima qilgani? Ha, makkalar sotalari bilan ham tashlanaveradi. Yana suv. Yana zo'r. Ha, ha, ha. Pichoqlarni shunda soldim, o'ylayman. Pichoq. Kimun nasadkalari ham bor ekan-a? Adashmasam. Xolasa mayda, xolasa kattaroq chiqarib beriladi. Uch xil nasadga beriladi, kelsa. Uch xil nasadga beriladi, ha. Hozir bular shart ko'rsatib beradi. Ha, ha. Buni narxini aytmadik. Buni narxi $700. $700, ha, ha. Endi bunlar 2.5 million soldan 2.200 million. Telefon qilsa tushib beramiz hammasini. Kelishtirib beringlar. Agar bozorda biznes kanaldan desa albatta. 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 Ha ha. Hozir mana ishlatib ko'rsatib beramizmi? Ishlatib ko'rsatib beramiz. Mana hozir makkalarda shu holatga keltiradi ekan. Ovozi ham yo'q ekan unchalik. Qani? Qani makka payani tashlayapti. Nasadkalari bormi? Nasadkalari bor. Xolasa mayda qo'yib olibdi, xolasa mol boqqan chiqarib Mana hurmatli obunachilar, makkani ham, payani ham chiqardi, mana shu holatga keltirdi. Bu katta nimasimi bu, nasadkasimi yoki katta? Bundan mayda qolsa bo'laveradi mana. Bu ko'rinishgacha keltirib olsa bo'laveradi mana. Ko'rinishgacha keltirsa bo'laveradi. Ha, gap yo'q. Prosa nam hozir. Nam ekan, yomg'ir yog'an ekan, ham qurug'i ham yo'q ekan. Mana ko'p bo'lib turibdi payasi. Agar nima bo'lsa, mana bundan mana shunaqa bo'laveradi, mayda. Ha, ha, rasa maydalab tashlaveradi ekan. Bu narxini aytdikmi? Bundan 2.5 million so'm. 2.5 million so'm. Dastlab. Kami bor. Kami bor. Motorlariga garantiya qancha? 1 oy. 1 oy garantiya beriladi. Rossiyskiy motor bu. Endi 1 oy ichida masalan garantiya berilib, yangisi beriladimi yoki remont qilib beriladimi? 1 oy desak, bir narsa bo'lsa, shek olib keladi. Ko'ramiz, agar motor bo'lsa, yangi motor ketib qo'yib beraveradi. Yangi motor qo'yib beriladi. Mana. Mana, hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha yordam berdik. Xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Akamizning nomerlarini qoldirib qo'yamiz, yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Video sinfamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumanidan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'ydik. Telefon raqamlarini Sallohaga yozib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Agarda shu narsalarni sotib olmoqchi bo'lsangiz, Bozor va biznes kanalidan tushsangiz, albatta chiroyli qilib skidka qilib berishar ekan. Mana videomiz yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib, o'zingizning fikringizni kommentariyada qoldiringlar.